alamin. rohmanir wassalamu alhamdulillah robilla Muhammad. assalmu alaykum va rahmatullohi va barakatuh hurmatli kanal obunachilari sizlar bilan birgalikda nahv darslarini o'rganishni davom ettiramiz bilganingizdek arab tili nahu muallimi kitobidan foydalangan holatda darslarni olib boramiz demak bugungi darsni boshlasak bugun kalom va jumla haqida ma'lumotga ega bo'lasiz kalom bir necha kalimadan qo'shilib eshitgan kimsaga foyda keltiruvchi so'zlardir ya'ni avvalgi darsda o'tgan edik ma'no anglatuvchi so'z kalima deyiladi va bir necha kalimalardan tashkil topib eshitgan kimsaga foyda keltiruvchi ya'ni eshitgan kimsaga biron bir narsa haqida xabar beruvchi yoki shunga doir ma'lumotlar beruvchi birikmalar kalom deyiladi masalan zaydun aylimun namunada kelibdi zayd olimdir ya'ni zayd olimdir degan gapni eshitgan kimsaga bu haqida xabar berilmoqda yoki bakrun jahilun bakr johildir qisqa qilib aytganda kalom nima desa o'zbek tilida jumla degan so'z bor mana shu jumla va kalom bir o'zaro teng so'zlardir kalom yoki jumla ikkiga bo'linadi ya'ni birinchisi jumlai ismiya ismiy jumla deyilsa ikkinchisi fe'li jumla deyiladi ismi jumla nima deyilsa gapning avvali ism bilan boshlangan jumla ismi jumla deyiladi masalan deylik hop bakrun jahilun gapi keldi yuqorida shuni yozamiz bakrun jahilun bakr johildir bu yerda gapning avvali ism bilan boshlanganligi uchun bu ismi jumla hisoblanadi agar men fe'liy jumla hosil qilmoqchi bo'lsam gapning avvalini fe'l bilan boshlashim kerak Masalan, masalan aytishim mumkin yaktubu bakrun ya'ni bakr yozyapti desam yaktu fe'l fe'l bilan boshlanganligi uchun bu fe'liy jumla deyiladi har qanday holatda ham gapning avvali ism bilan bo'ldimi u ismiy jumlaligicha qoladi masalan aytaylik Xo'p, shuni bunday o'zgartiramiz bakrun yaktubu desam baribir bu narsa fe'liy jumla emas ismiy jumla hisobida o'tadi sababi gapning avvali ism bilan boshlanyapti bakrun yaktubu dedimmi bu shubhasiz ismiy jumla qachonki gapning boshi ism bilan boshlansa ismiy jumla fe'l bilan boshlansa fe'liy jumla deyiladi keyingi qoidaga o'tamiz demak jumlalardagi kalimalarni omillari bu yerda xato ketgan ekan menimcha jumlalardagi kalimalarning omillarini e'tiborga olib o'qimoq kerak omil nima desa kalimalarning oxirdagi i'robni hosil qilgan narsadir I'rob nima o'zi I'rob bu kalimalarning oxirini o'qilishi i'rob e, sanaladi masalan deylik avvalgi darsda olgan ketabun so'zini olamiz ketabunda qo'ysak masalan kitabun desam buning erob jihatdan turlanishi ya'ni erob jihatdan buni marfo deyman ya'ni marfo o'zbek tilida bosh kelishikda degani erob harakatlari uchta ular mm, domma fatha fatha qani fatha va kasradir ya'ni erob harakatlari işte, uchta domma fatha kasra so'zning oxiri shu uch harakatdan birida bo'lishi mumkin keta agar domma marfo bo'ladi agar fatha bo'lsa mansub bo'ladi agar kasra bo'lsa maksur bo'ladi ketabu bu yerda marfo agar keta bin bo'lganda edi maksur derdim keta ban bo'lsa buni mansub derdim omilga kelsak omil mana shu kalimalarning oxirini eroblanishiga sabab bo'ladigan narsadir misol uchun deylik masalan qoratu deyman qora tu Qara, tu men o'qidim endi men shu yerga ketabun so'zini qo'yishim kerak lekin qora tu fel fe'l o'zidan keyin kelgan so'zni mansub holatga o'tkazadi ya'ni fatha olishga majbur qiladi qora tu bu yerda omil erobni o'zgartirishga sababchi bo'lgan omil hisoblanadi va men shuning hisobiga ketaban deb aytishim kerak bo'ladi va qoratuki taban deyman menimcha tushunarli bo'ldi degan umiddaman bu yerda ham yozilgan omil kalimalarning oxirdagi i'robni hosil qilgan narsadir felning barchasi ism bilan harfning ba'zisi omil bo'ladi fe'lning barchasi nimaga omil bo'ladi desa felning barchasi ismni mansub qilishga omil bo'lishi mumkin ism ham ba'zi o'rinda shu erobni shakllanishida omil vazifasini bajaradi harf ham xuddi shunday harf o'zidan keyin kelgan so'zning erobini maksurga yoki maksurga yoki boshqacha aytganda majrur holatga o'tkazib berishi mumkin mana shu narsa omil hisoblanadi bu omil haqida to'liq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz Avamil kitobini yaxshilab o'qib chiqing buni youtubeda video darslari ham bor boshqa ustoz olib borgan shu darslarni ko'rishni maslahat beraman erob kalimalarning oxiri har turlik bo'lgan harakat yoki harflardir deyilibdi bu haqda ko'rdik eroba bo'luvchi harakat uchtadir bolu zamma fatha va kasra buni yuqorida ko'rib o'tdik ya'ni domma fatha va kasra erobni hosil qiluvchi harakatlar erob bo'luvchi harakatlar erob bo'luvchi harflar esa uchta ular qaysi desangiz aytamiz erob bo'luvchi harflar vov wow. vov wow. aliv hamda yo bular qachon erob bo'ladi desa namunaga e'tibor bering misol uchun aytsak hop e, minun deymiz aybga buyurmaysiz biroz arab imlosida sekin yozaman minun bosh kelishikda ya'ni marfo morfoning alomati nima desa mana wow, yani, yabdi, bu yerdagi vov marfoga alomat bo'lyapti ya'ni marfoning dalolati uchun kelyapti va bu erob wow, jihatdan erobi vo bilan ifodalanyapti ya'ni bosh kelishikdaligi vov bilan ifoda etilmoqda va bu vov erob bo'ladigan harflar bu yerda kelgandek i'rob bo'luvchi harf hisoblanadi endi alifning i'rob bo'lishiga misol misol uchun kitabani deyishi mumkin kitabani deganimda de, bu yerdagi alif i'rob bo'lgan harf bu bu ham bosh kelishikda bo'lib ikkilik bo'lganligi uchun alif i'rob bo'ladigan harf hisoblanib turibdi yo qachon erob bo'ladigan harf hisoblanadi desangiz aytishimiz mumkin bu ketabayli tarzida kelsa masalan mana shu holatda yo erob bo'ladigan harf sanaladi demak umumlashtiramiz domma fatha kasra erob bo'ladigan harf e, erob bo'ladigan e, harakatlar ero bo'ladigan harflar ham uch turli bo'lib vov wow, alif yo minundagi vov wow, ero bo'ladigan harf ketabanidagi alif ero bo'ladigan harf keta yo ero bo'ladigan harf hisoblanadi ushbu harakat va harflarning turlanishi omillarning amalda turlanishi ila bo'lar debdi bunda qanday keladi masalan e'tibor beramiz omillarning har turli harf ila turlanishi bo'lur bo'lsa misol uchun yuqorida ko'rdik qoraatu kitaban o'qidim so'zi ya'ni fe'l mavjudligi uchun kitaban mansub holatga o'tdi agar shunda e, harfi jar qatnashsa bu holatda biz so'zning harakatini kalimaning harakatini majrur holatga o'tkazamiz masalan deylik bil ketabin dey, bil kitabi deyish mumkin bil kitabi mana shu holatda bining ta'siri sabab ketabun so'zining harakati kasraga o'tadi bu yerda harfi jarning ta'siri bor a lekin bizda namuna keltiribdi jaa a xolidun xolidun bosh kelishda raaytu xolidin bu yerda raaytu fe'l borligi uchun xolidan mansubda kelyapti bi xolidin bi harfi jarning inobatidan xolidin majrur holatda ya'ni maksur holatda keldi endi keyingilar qoidalariga o'tsak bu jumlalardagi xolidun so'zining oxiri omillarning amalda amallar, turlanganligi uchun birinchisi xolidun dommalik ikkinchisi fathalik uchinchisiesa kasralik kelgan bu yerda omil qaysi bo'ldi desangiz jaa omil bo'ldi roaytu omil bo'ldi marartubi omil bo'ldi qolgani esa erob jihatdan turlanishiga misol yoki boshqacha bo'lishi ham mumkin masalan jaa abuuka bo'lsa shundi amalda ko'rib o'tamiz hop ja -e -e keldi abu uka -ke. dadang keldi desam bu yerda abu uka -ke, bosh kelishda bosh kelishdaligining belgisi vov wow, ila amalda zohir bo'lmoqda ja -e -e, dadang keldi bosh kelishda endi men shuni agar nima desa mansub holatga o'tkazmoqchi bo'lsam quyidagicha aytaman masalan roaytu ro abaka bunda tushum kelishigi ya'ni mansub alif bilan ifodalandi bu erob e, bo'ladigan harf hisoblanadi balkim yuqorida keltirgan misollarimiz xatodir yana ham bilmadik Бәлкім, яңылышы кендіріміз, Раайту әбәке, енді мәрарту бей дейміз. Мәрарту бей әбі ке мүмкін. Яғни, дәдәңгің яңына өттім дейміз. Бұйырды енді қарайміз. Яңыз. b borligi uchun harfi jar borligi uchun yo bilan ifoda qilindi erob bo'ladigan harf sababi bu yerda keyingisida mansub alif bilan ifoda qilindi bosh kelishik esa vov bilan ifoda qilindi mana shu narsa erob bo'ladigan harflar hisoblanadi abuka bosh kelishik abaaka mansubda abiki abika bo'lsa bu majrur holatda bo'ladi kitobda asosan shu narsani tushuntirib bermoqchi endi erob lafzda oshkora bo'lsa erobi lafsiy deyiladi yuqoridagi misollar kabi xolid holidan xolidin abuka abaka abika tarzidagilar la, erobi lafsiydir agar erob lafzda oshkor bo'lmasa erobi taqdiri deyiladi ya'ni bular qanday erobi amalda bilinmaydi talaffuzda ham sezilmaydi quyidagi misolga e'tibor qaratamiz jaa musa musa bosh kelishda lekin bosh kelishda kelganligining lafsda oshkora emas bu erobi taqdiri bo'ladi jaa musa roayti musa bi musa e'tibor bergan bo'lsangiz musa hech birda o'zgarmadi hammasia erob taqdir qilingan lekin oxirda yo bo'lgan kalimalarda zamma bilan kasra taqdirda fatha esa lafzda bo'ladi buni qanday tushunish mumkin fatha lafzda aytiladi ja aniil qodiy va roaytul qodiya mana endi bu yerda e'tibor bersangiz mansubotda ya'ni mansub bo'lish holatida roaytul qodiya tarzida ifoda qilindi va marorti bil qodi bunda kasra hamda tomma bo'lganda erobi taqdiri bo'ldi fatha bo'lganda esa erobi lafziga o'tdi umumiy holla bersak kalimaning erobining amalda zohir bo'lishi erobi lafziyni hosil qilsa amalda sezilmasa oshkora lafza aytilmasa erobi taqdiri hisoblanadi bu yerda erob jadollar kelibdi buni hali vaqt kelsa deb darslarimiz asosida batafsil o'rganib o'tamiz shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi agar qandaydir bir xato yoki kamchilik bizdan o'tgan bo'lsa izohda yozib qoldirishingiz mumkin kelgusi darsda morob vama haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lamiz agar sizga video dars mavzui kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni va kanalimiz shu video ostidagi layk like tugmachasini bosishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh